مؤلف سعید احمد. بیگانه. خیره باغچه‌دن اوغلنی آلگنه کرگنده تربیتچینینگ فغانی فلکه چیقیب تورگانیدی. کچ قالدینگیز-کو. بوگون دم آلیش عرفاسی. ایش وقتلی تامام بولادی. همه بالالرنی آتا-آنلاری آلیب کچیشدی. فقط سیزنی کوتیب تورگانیدیم. خیره آیالگه عذر ایتیب اوغلنی یتکلاب کتیوتگانیدی. تربیتچی اونی توختاتدی. بیر پاس صبر قیلینگ. Bir odam sizga sovg'a qoldirgan edi. Tarbiyachi yugurib ichkariga kirib ketdi-da, hayallamay darrov orqaga qaytdi. G'alati odam ekan. Sizga topshirish uchun mendan til xat oldi. Xayri shoshib tugunni yechdi. Uning ichida allaqancha pul va kiyimliklar bor edi. Tarbiyachi unga konvert uzatdi. Bu xatni ham o'sha kishi qoldirdi. Xayri konvertni yirtib, xatni oldi. Xayri, meni kechir. Ko'r edim. Endi ko'zim ochildi. Dissertatsiya yoqlabsan. Gazetada e'lonni o'qiganimda hayajonimni bosolmay tunu bilan uxlamay chidamadim. 4000 so'm pul va mayda-chuyda qoldirdim. Kam ko'stinga yaratarsan. Kechir meni. Oyog'inga bosh qo'yib yolvorib qoluvchi Hasan. Xayrining rangi oqarib ketdi. Xat tutib turgan qo'llari bilinar-bilinmas titradi. Nima bo'ldi? Xatda ko'ngilsiz biron gap yozilganmi? Tarbiyachi uning bilagidan ushlab o'rindiqqa o'tkazdi. Xayri xatni g'ijimlab oyoqlari ostiga tashladi. Onasining ma'yus ko'zlariga tikilib turgan g'ayrat kissasidan bir siqim konfet olib, Xayriga uzatdi. Ayachaya, bitta kishi menga ancha konfet berdi. Xayri yalt etib tarbiyachi ayolga qaradi. U esa shoshib izoh bera boshladi. Mumkin emas desam ham quloq solmadi. Umuman bolalar oldida shunaqa qilish to'g'ri kelmaydi. Xayri g'ayratning peshonasini siladi. Tarbiyachi ayol hayron. Goh Xayriga, goh g'ayratga qarab ko'zlarini pirpiratardi. Xayri o'rnidan turib, boyagi narsalarni tarbiyachiga uzatdi. Mana shu narsalarni egasiga qaytarib bering. Juda iltimos qilgan edi-da. Olmasa meni nomimdan yolvorib so'rang deb aytgan edi, dedi tarbiyachi. Xotiningiz sizni allaqachon unutibdi. Sadaqalaringizga muhtoj emas ekan deb ayting. Endi kelsa, g'ayratni unga ko'rsatmang. Nomzodlik dissertatsiyamni yoqlaganimga institutdan mehmonlar kelishmoqchi. Albatta keling. Sizni kuttirib qo'yganim uchun yana bir bora kechiring. Xayri tarbiyachi bilan xayrlashib darvozadan chiqdi. U Serqatnov ko'chadan o'g'lini ko'tarib kelar ekan, ko'z oldiga Hasanning qiyofasi keldi. Bir vaqtlar ko'ziga uyqu bermagan shirin xayollar, qalb o'rtanishlari endi ko'pda unutilgan. U kunlar xayri uchun endi yuzini kul bosgan cho'g'dek o'z nuri va haroratini yo'qotgan edi. Bugun Hasan uning yo'lida yana paydo bo'ldi. Xotinining yuragidagi so'ngan hislarini yana qo'zg'atmoqchi. U endi o'zini Xayrining oyoqlariga tashlamoqchi. Uzilgan ipni yana ulamoqchi. Xayri qancha urinmasin, Hasan uning tasavvuridan nari ketmasdi. Xayri uni xotiradan quvlamoqchi, bahor manzaralariga boqib o'zini alahsitmoqchi bo'lardi. Biroq ko'zi oldiga tugundek yopirilib kelgan xayollar uni yengdi. Hasan, seni qanchalar sevganimni bilarding. Bu sevgi bo'ynimga bog'langan og'ir tosh bo'ldi. Shu tosh meni o'zi bilan suv tubiga tortar. G'arq bo'lishimga qaramay, mana shu toshga yopishib olgan edim. Chunki shu toshni sevardim. Eslaysanmi? Sen bilan faqat bir yilgacha totuv yashadik. Ko'p ichadigan sayoq yuradigan qiliq chiqarding. Onasi umr bo'yi mehnat bilan kun kechirgan, otasi urushda halok bo'lgan bir ishchining yagona qizi uchun qoldirgan uy jihozlarini sotib bitirding. Bir so'z demadim, chunki seni sevardim. Qora ko'zlaringga termilganimda hamma narsani unutib faqat seni o'ylardim. Sen restoranlarda mastu alas bo'lib yurganingda uyda yolg'iz o'tirib qon-qon yig'laganman. Biroq ko'z yoshlarimni sendan yashirganman. 10 yillik maktabni tugatganimda
otam mukofot puliga sotib olib menga taqdim etgan o'sha oltin soatni kotibayni qo'lida ko'rganimda yurak bag'rim ezilib ketgan edi. Axir o'sha soatning orqasiga mening ismim o'yib yozilgan edi-da. Shunda ham senga bir so'z demadim. Sen bilan kechirgan bir yillik hayotimda yuragimda o'chmas qora izlar qoldi. Birinchi bor homilalikni tuygan, farzandimiz tug'ilishiga yaqin kunlar sira-sira esimdan chiqmaydi. O'shanda quvonchimga sherik bo'lish o'rniga masxara qilganding. Yuzimga dog' tushganda ajina deb aytganing esingdami? Shunda sendan butun vujudim bilan nafratlanganman. Men tug'ilgan kunimdan boshlab onam qo'liga igna olib menga atab tikkan palakni bozorga olib ketayotganingda qo'y tegma onamdan yodgorlik dedim. Shunda sen o'sh taloq deb chiqib ketding. Va nihoyat yangi tug'ilgan o'g'limning yuziga ilk marotaba boqqanimda otasiz bolam uchun achchiq-achchiq yig'laganman. Farzand kutayotgan ayol uchun eng yaqin odam eri ekanligini bilmading. Shunda men irodamni qo'lga olib, qalbimdan seni sidirib tashladim. Bir yilgi hayotimda erkin nafas olishim ham shu edi. Chunki bo'ynimdagi og'ir toshdan sendan xalos bo'lgandim. Yaratganga beadad shukr, o'z yo'limni topib ketdim. Yarim yo'lda qolib ketgan o'qishimni davom ettirdim. O'g'limni otang yo'q deb ishontira oldim. U bilan barobar qayta hayot boshladim. Sensiz yashash menga o'zligimni qaytardi. Mashina signali Xayrning xayolini bo'ldi. Kimdir uning qo'lidan ushlab chetga tortdi. Yonginasida taqqa to'xtagan mashina kabinasidagi haydovchi bosh chayqadi. Xayri xijolatdan yerga qaradi. Hasan derazasi ko'chaga qaratilgan uy oldiga kelganda qadamini sekinlatdi. Qo'lidagi guldastani salmoqlab ko'rdi-da, botinmasdan eshik qo'ng'irog'ini bosdi. Uning qo'llari titrar, yuragi tez-tez urar edi. Xayrining o'zi chiqsa-ya, u miyasiga kelgan bu xayoldan cho'chib bir necha qadam orqaga chekindi. Eshik ochilib, o'rta yoshlardagi bir xotinning boshi ko'rindi. U Hasanning qo'lidagi guldastani ko'rib, uni ichkariga taklif qildi. Hasan uyga kirdi. Did bilan bezatilgan yorug' uyda mehmonlar ko'p edi. Xotin qo'shni uyiga qarab qichqirdi. Xayrixon, mehmonni kutib oling. Xayri Hasanni ko'rishi bilan joyida qotib qoldi. Hasan guldastani Xayriga uzatdi. Biroq uning gul tutgan qo'li havoda muallaq qoldi. Xayronga arang, nega keldingiz, deb pichirladi. Ayol undan javob kutmay tashqariga chiqdi. Oy nuri tushib turgan ravon tomon yura boshladi. Mehmonlar Hasanning asta-sekin yurib, Xayrining ketidan ravonga chiqayotganini so'zsiz kuzatib qolishdi. Xayri, Hasanning ovozi titrardi. Kechir meni. Adashgan, hayotda o'z yo'lini yo'qotgan badbaxtni kechir. Xayri indamadi. Gullab turgan o'rik shoxlari oralab tushgan oy nuri uning yelkasiga oq oralagan sochlariga tushib, lip-lip o'ynardi. Senga ozroq pul yuborganidim, olgandirsan. Direktor bilan chiqisha olmay qishloq idorasidan ketdim. Hozir ishim yaxshi. Katta hovlini sotib, pulini singlim bilan ikkalamiz bo'lishib oldik. Omonat kassasida ancha-muncha pulim bor. Xayri o'g'irilib unga qaradi. Oy nuri endi Hasanning yuzini yoritib turardi. O'zgarmabdi. Yuziga sal-pal ajin tushibdi xolos. Hali ham chiroyli, yoqimli deya dilidan o'tkazdi Xayri. Uning ko'nglida yilt etib chaqragan muhabbat uchqunlari bir nafas uni o'z og'ushiga olgandek bo'ldi. Biroq Xayri o'zini juda tez o'nglab oldi. So'ngan cho'g'ni puflab alangalatish qiyin edi.
O'g'limiz uchun xayri, dedi Hasan. O'g'limning otasi yo'q. Xayri shunday dedi-yu, tomog'ini bo'g'ib kelayotgan ichki dardni yashira olmadi. Ko'zlaridan yum-yum yosh to'kildi. U sizni tanimaydi. Uni o'z familiyamga o'tkazib olganman. O'g'lingiz, xotiningiz borligi endi yodingizga keldimi? Qo'limdan ish keladigan bo'lganda esingizga keldimi? Sizni unutib yuborganimga ko'p bo'lgan. Endi biz bir-birimizga mutlaqo begona, notanish kishilarmiz, dedi. Endi pulingiz ko'payib qoldi-da, a? Yigit boshimizni egib kelgan edik. Hasanning so'zlari ayolning ko'ksiga pichoqdek sanchildi. U hech nima demadi. Keskin burilib uyga kirdi. Kim ekan u? Dedi haligi eshik ochgan xotin. Begona kishi. Biznikiga yanglishib kirib qopti, dedi Xayri va mehmonlar o'tirgan uyga kirib ketdi.